Assalomu alaykum do'stlar. Hozirgina jonli efirni yakunlab chiqdim, lekin efir qanaqa o'tkazganimni bilmayman. Bu video onam bilan bog'liq. Men efir paytdaligimda onam jarrohlik stolida edi, tasavvur qilyapsizmi? Soat 3 da kirib ketgan va 8 da chiqish kerak edi va jarayon cho'zilib hozirgina xabar keldi. Onangiz sog' omon reanimatsiya bo'limiga olindi. Ilya Davidovich Gatsadze oshqozon osti bezi kistasini bartaraf etishda onamga yordam berdi. Minnatdorman, lekin bu video butun onalarga murojaat sifatida qabul qilinishi kerak nazarimda. Onajonlarim, o'zingizga mehr, o'zingizga e'tibor, o'zingizga g'amxo'rlik, o'zingizga sadoqat ajrating. Farzandlaringizni o'ylab, kelajagini o'ylab, uy-joyini o'ylab, rizq nasibasini o'ylab, ro'zg'orim but bo'lsin, uyimiz bitib qolsin, shu 1-2 so'm pul bo'lsin, bolamni kelajagi porloq bo'lsin deb qilayotgan harakatlaringiz orasida o'zingiz uchun ham vaqt ajrating, o'zingiz uchun ham pul ajrating, o'zingiz uchun ham e'tibor ajrating. Va o'zi qolib, o'zini minginchi o'ringa qo'yib, hammani o'zidan ustun qo'ygan onalar bugun kasallikka qarshi kurashayotgan onalarni juda ko'pini tashkil etadi. Xudbinlik chegarasini aniqlab olgan holatda men o'zimni sevishim kerak, o'zim uchun ham ajratishim kerak. Bo'ldi, men o'zim uchun mana shuncha kun yashamoqchiman. Menga shu joydan sanatoriy qilib ber, menga shu kiyimni olib ber, meni mana bu davlatga jo'nat degan talablari, gapingizni farzandingizga ayting. Qo'pol bo'lsa ham bu murojaatimni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Siz bo'lmasangiz ham bolangiz yashaydi. Siz bo'lmasangiz ham rizq nasibasi bo'ladi. Siz bo'lmasangiz ham uyli joyli bo'ladi. Lekin hamma tashvishni bo'yningizga olmang. Va mana shu vaziyatni o'ylab kechasi bilan uxlamay chiqdim degan gapni aytish o'zingiz uchun og'ir bo'lishi kerak nazarimda. Bugun ona sifatida, mehribon ona sifatida juda yaxshi ona bo'lmanglar, sal o'zinglarni ham o'ylanglar degan bo'lardim. Undan keyin atrofdagilarning hasadi, nazari, sehr jodu degan narsalardan uzoqda bo'linglar. Sehr jodu haqida ham alohida bitta video qilishga harakat qilaman. Va 3-sharti do'stlarimga murojaat. Yaqinlaringizga maksimal darajada mehr berishga harakat qiling. Albatta o'zingizni yaxshi ko'rgan holatda chegarani aniqlab olib va baraka ota-ona deganini unutmang va ota-onangizni atrofidan hamma negativ odamlarni yig'ishtirib tashlang. U xoh yaqini bo'lsin, xoh qo'shnisi bo'lsin, xoh qarindosh urug'i, endi o'zim uchun yashayman deganda kelib paloniz piston ekan degan gapni aytib g'iybatga chorlaydigan odamlardan uzoqda tuting ota-onangizni. Shulardan umuman uloqtirib tashlang. Atrofidan ular uloqtirib tashlang degan bo'lardim. Va men hozir bu gaplarim uchun ba'zilardan dakki eshitarman, ba'zilarda yo'q bilmadim. Aslida men ko'proq gapirmoqchi edim. Ertaga onam o'ziga kelganlarida oldiga borib bu gaplarni shu kungacha ham aytganman, bundan keyin ham aytishga harakat qilaman. Onajonlarim, agar qo'lingizdan kelsa, uddalay olsangiz, farzandlaringizni bizdan yaxshi ko'rsangiz, birinchi galda o'zingizni ko'proq yaxshi ko'ring.